Assalomu alaykum, Liman universiteti Islom dekan a'zolari, barchangizga kun xayrli bo'lsin. Biz videomizni boshladik. Ro'za Ramazon oyi barchangizga qutlug' bo'lsin. Ro'za ham oxirlab qoldi. Xabarlarimiz bor. Ko'pchilikni yana kechqurunga savollari bor ekan. Xo'p, bitta akamiz so'rabdilarki, yangi limon sohasini boshladim debdilar. Limon sohasini yangi boshlaganlar uchun maslahat berib o'ring debdilar. Xo'p, aka, birinchi bo'lib teplitsani qurishdan oldin yerni yaxshi haydatasiz, ya'ni hozirgi kichkina traktorchalar chiqqan. Haydagan paytda yerni karbamid machivina va kaliy moddalarini qo'shib haydatasiz va uran va buran degan preparatlar bu. Sotog'iga 1 kg, ya'ni begona o'tlar chiqmaydigan preparat bor ekan, o'shalardan foydalanamiz. Xo'p, teplitsamiz bo'yini 450 atrofida qilamiz, sababi limon o'sadi. Keyin limonlarning ichida vakuumga moslangan asosiy salofandan 40 santimetr pastlikda joy qoldiramiz. Plyonkani toshni yetishi uchun 9 metrlik, eniga 9 metrlik teplitsa qilamiz. Uzunligini farqi yo'q. Sababi plyonka 9 metrlik plyonka, 12 metr plyonkalar bor. 9 metrlik qiladigan bo'lsak, ichkariga bemalol ikki qator ekishimiz mumkin bo'ladi. Sababi devordan 180 santimetr qochiriladi. Sababi devor bo'lishi mumkin yoki yerga qazilgan bo'lishi mumkin. Masalan, minus bo'lib qolganda vakuum tortish uchun обязательно 150 dan 180 gacha joy qolgan bo'lishi kerak. Xo'p, ko'chatni asosiy yana masala sifatli ko'chat olasiz. Hozirgi kunda ko'payib ketgan azobnachilar sifatsiz arzon ko'chatlar bor. Ko'pchilik masalan endi xayrligini aytmayman, chunki xayrligini aytadigan bo'lsam kimgadir toshotgan bo'laman. Ko'chatni oldik, bo'lmayapti, hosil bermayapti degan joylar bo'lyapti azobnachilar. Xo'p, ko'chatni sifatlisi masalan Mayram, Toshkentlar ham ikkalasi ham sifatli ko'chat hisoblanadi. Faqat Mayrda ko'pchilik aytganda erkak navi hosil bermaydi. Toshkent navida esa boshqacha. Toshkent navida esa boshqacha. Mana ko'rayotgan bo'lsangizlar, mana u erkak navida. Mana erkakligini isboti, mana kruglik emas, mana ploski, mana gullab turibdi, mana yangi chiqargan navida gullab turibdi, mana. Xo'p, mana bu yerga e'tibor qiladigan bo'lsak, mana o'sha qalin, mana ploski, mana bu qirrali, mana erkak novda hosil berib turibdi azobnachilar. Ya'ni bu yerda ko'chatni maqtash emas, mana misol uchun mana bu ham erkak novda mana hosildorligiga e'tibor beramiz. Xo'p, mana bu yangi chiqargan novda mana gullashni boshlagan o'sha azobnachi. Mana bu yerda yangi novda mana chiqarish uch gullashni boshlagan. Ko'rsataman desa, mana masalan, mana o'rta suv, mana gullab turibdi o'rta suv novda mana. Gullaganiga e'tibor bering. Xo'p, mana bu yerda erkak mana gullab turibdi obunachi mana. Xo'p. Mana erkak novda mana gullab turibdi obunachi. Xullas, kelam o'sha Toshkent navi bilan Mayr navini ikkalasini solishtirishdan chetga chiqamizda asosan yerni tayyorlab olamiz. Yerimiz juda ham kuchli bo'lishi kerak. Hech qachon yerni haydagan paytda traktorda bo'ladimi, qo'lda bo'ladimi go'ng somaymiz. Sababi go'ng 100 gradusga qizib keyin chiriydi. Shu borada limon ildizini qizdirib qo'yadi azobnachilar.
Şu sebeple göğüs olunmaydı. Göğüs olunadı yani cüve. Bana misal için limon stüvalı oladı yani bu sek. Bana şöyle limon stüvalı görünmeydi uzağılıydı bana. Şunda 70 cm koçramızda transi kozamız. Transiyenin çukurluğu 60 cm geçe böladı. Kenliği 1 metre böladı. İçige göğüs olup üstünden tuproğ da ortamız. Sababı o şehirde mesela iki adıgan katorumuzun anık kılığı olgandan keyin o şehirge güven su oladıgan bilsek yıl bir su içkende taktan şarbat bölüp limonumuz gitip borup duradı şu üçün ilacı borupça limonla tergige güven sumayımız fakat tabi hazır uğutla bor biyogomuz, karbonat maçvina, karbonat maçvina bu xo'p, kaliy solamiz, yana kaliyni adashtirib qo'ymaymiz, kaliy nitrat bu, kaliy nitrat yaqinlashtirmaymiz, kaliy sulfat solamiz, kaliy nitrat bu paxtaga beriladigan preparat hisoblanadi. Limon gibi bir şey mümkün mas azobunacı. Sebabı limon, cüden nozik soblanadı, nozik sitrus soblanadı. Sebabı bir iş katliyan taklanadı. Hop ikinci sorunuz var ki, ikinci sorunuz topamızdan çıkana ki, limonum katta bölüp kiti yaptıyı. Hosil bermayapti degan savollar bor ekan. Xo'p, limon hosil bermasligiga 3ta sabab ko'rsataman. Birinchisi qishda sovuq ta'sir qilishi. Ikkinchisi noto'g'ri obrezka. Uchinchisi esa noto'g'ri o'g'iltlash. Misol, qishda sovuq urishi. Teplisan ichida tasavvur qiling. Minus 1 bo'ldi yoki 0 bo'ldi. Bu esa limonni stressga tushiradi. Limonda ona kanali, o'rta suv va erkak kanali bor. Erkak kanali har doim ochiq bo'ladi, limonni 60% ni egallab turadi. Sovuq ta'sir qilgandan keyin bu narsa o'sha 75% ga aylanadi. 5% ni o'rtasi bo'lgandan keyin 5% ni 20% ona novdaga qoladi. Shuni natijasida shuni ham erkak tortadi. Ya'ni 75% kanalda erkak bo'lgandan keyin erkak kanal tortadi. Natijada esa limonimiz hosildan qoladi. Buni yo'qotish uchun ko'pchilik masalan aytadi, qishki ozuqalarni berganman deydi. Lekin o'sha paftorni beriladi. Limonni qaytadan o'ziga keltirish uchun quyidagi preparatlar berib o'tiladi. Epin, bargidan sepiladi. Birinchi o'rinda stressdan chiqarish uchun 5 litr suvga 5 gram, xo'p, ikkinchisi yantarni kislota 10 litr suvga 5 gram, bu ham bargidan. Va borni kislota 10 litr suvga 5 gram. Bitta narsani esdan chiqarmanglar. Masalan, epinni sepgandan keyin orada 4 kun saqlanadi. Sababi limon o'sha narsani iste'mol qilish kerak yoki o'ziga singdirish kerak, aziz obunachi. Xo'p, epin berdik, borni kislota berdik, yantarni kislota berdik. Xo'p, tagidan 200 gram amofos, 50 gram kaliy, mana bu gulini saqlab turish uchun 30 gram oltin gugurt, 30 gram medni kuparoz, 20 gram karbamid machivina, 20 gram sulfat amoniya, 20 gram kalsiy, ya'ni kalsiy vermişel bu, yani kalsiy topil vermişel topilmasa kalsiy berasiz. Xo'p. Nitrofos aytdim, sulfat amoniyani aytdim, pors 20 gram. Xo'p, MPK 3.8 20 gram. Xo'p,
ildizni yaxshilab olish uchun barchasini biogomezga aralashtiramiz va 10 litr suvga 100 gram plantastemni aralashtirib, o'sha aralashtirgan biogomezga aralashtirgan preparatlarimizni qo'yamizda 10 litr suvga plantastemni solib, quyib yuboramiz, limonimiz qarabsizki uje soladigan holatga keladi. Xo'p, yana keyin yana bitta narsani noto'g'ri qilib qo'yadi. Asosan ko'pchilik shu narsani noto'g'ri qilib qo'yadi. Qishda limonariyani juda ham havo yo'q bo'ladi. O'sha havo bo'lmagan natijasida limonlarimiz bahorda o'zi gullashni xohlaydi-yu, lekin imkoniyati yo'q, sababi dimiq qilib qolgan bo'ladi. Iloji bo'lsa o'sha qishda ham issiq kunlarda teplitsani ochib, havolarni almashtirishimiz shart azob bo'lmasinlar. Xo'p, yana savollar bor ekan. Tuvakdagi limonim hosil bermayapti va o'smayapti degan savollar bor ekan. Xo'p, endi tuvak sohasiga keladigan bo'lsak, asosiy narsa birinchi o'rinda suv qo'yishni yo'lga qo'yishimiz kerak. Stabilni masalan, rejimli masalan, kelinki 3 kunda bir, yoki 4 kunda bir, yoki 1 haftada, yoki 10 kunda bir, vaqtingizga qarab. Qachonki limon ildizi chirib qoladi, masalan, 4 kunda bir soldingiz. Buni hafta 4 kunda emas, 5 kunda vaqtingiz bo'ldi, 5 kunda soldingiz. Keyingi hafta esa yana 4 kunda vaqtingiz bo'ldi, 4 kunda soldingiz. Uje me'yoridan 1 kunga uje prokulka qilyapti. Shuni natijasida uje ildizda ildiztirish boshlanadi. Yana shu narsa takrorlangan paytda batamom ildiz uje chirib ko'chat uje qurishni boshlaydi. Endi shu narsani qilasizlar. Masalan, 4 kunda bir, 4 kunda, 5 kundami 5 kunda, 10 kundami 10 kunda. Endi 10 kundan ko'p cho'zib bo'lmaydi. Shu 10 kunning orasida biror aniq kunni tanlaymizda. Limonni, tuvakdagi limonni parvarish qilamiz. Keyin bitta narsa, iloji boricha derazani oldiga qo'yamiz. Iloji boricha havodan yaxshi tuyinish kerak. Uyin ichida bilasizlar, havo yaxshi aylanmaydi. Iloji boricha havoni yaxshi kunlari tashqariga olib chiqsak ham bo'ladi. Ko'pchilik tashqariga olib chiqing desam, tashqari havo sovuq, buzilib qolishi mumkin deydi. Yo'q, bu noto'g'ri. Tashqariga olib chiqqaningiz qancha tashqariga olib chiqadigan bo'lsangiz, limoningiz shuncha toza bo'ladi. Mana hozir shu yerda gullashni ko'ryapsizlar. Aksariyati uzun mana hosillarni ushlagan, mana aksariyati. Bizda asosan kunduzi 22 atrofida, hozirgi paytda 14 atrofida 4 ta portskan ochib tashlangan. Hop. Stvol tizimi, mana stvol uje ko'rsatib o'taman. Mana. Hozir shu shunday. Ana stvol top toza turibdi. Hech qanaqa kasallik yo'q, sababi dezinfeksiya qilingan. Ya'ni medni kuparos bilan gubkada surib qo'yilgan. Ko'pchilik gamus kasalligi bo'ldi deydi. Gamus kasalligini yo'qotish uchun 1 litr suvga 15 gram atrofida yoki 20 gram atrofida medni kuparos solib, aralashtirib, gubkada surib yuborsa, gamus kasalligi ketadi. Xo'p, ko'pchilikda yana bitta narsa bor, kivi kasalligi bo'lyapti deyapti, yana qayta-qayta shu savol bo'lyapti, kommentariya o'qiganimda. Kivi kasalligi o'zi aslida yo'q, bu o'rgimchakkanani chaqishdan kelib chiqadi. Xuddi kiviga o'xshagan uchun kivi kasalligi deb yuritiladi. Xo'p, barchangizga kun xayrli bo'lsin. Kerakli savollarga javob berdik deb o'ylayman. Xato va kamchiliklar bo'lsa, uzr so'rayman.
videomuz yoqqan bo'lsa like, kanalimiz rivoji uchun albatta sizdan hech narsa ketmaydi va podpisatsiya bo'lib kanalimizni kengaytirishni o'z hissangizni qo'ysangiz, Alloh sizdan rozi bo'lsin. Boshlangan kuningiz xayrli bo'lsin. Nimaki yaxshi niyatingiz bo'lsa, niyatlaringizga yeting. Oilangizga sihat salomatlik tilab, Leman Rasitov ommaviy kanali videolarni yakunlaydi va kommentariyada sizlarning savollaringizni kutamiz. Kommentariyada Telegram kanalimiz biriktirib qo'yamiz. Atmetka qilib qo'yamiz o'sha yerda. Kim qo'shilishni xohlasa, majbur emas. Qo'shilishni xohlasa, chem bu yerda ko'rsat yozgandan ko'ra Telegram kanalda rasmlar bilan, ovozli xabarlar bilan gaplashganimiz yaxshiroq. Sizlarni kanalimizda kutamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Ishlaringizda omad.